Iliq fikrlarni yozib turishadi. Xudo Shovon xohlasa. chorvadan chiqsa-chi? Kami 500 ming. Kami 500 Kami ming. 500 ming kami. Hurmatli obunachilar, umrlaringiz 18 ta olganga aka bonus. Bonusmi? Bonus aka. 16 ta mol olganga Bor, 15 ta olganga bitta bonus aka. 500 mingdan telefon qilsa savdosi bo'ladi. Barak. 12 million 500 dan 12 million 500 dan aka. Savdosi yana Savdosi bor bor. o'zlariga. O'zbekiston bo'ylab dastlabki. Любой bittasini urib olgangachi. 13 million любой bittasi. 8 ta tortdim deganga 12 ta viloyatga. 8 tasiga aka 11 million 300 mingdan pul berishadi. Hop. Barg'a 90 million pul bersin, savdosi bo'ladi. Qimmatda yaxshi mol aka, 15 million 16 million yo'q narx aka. Hop. 15 ta pastladim, 15 million telefon qilsa savdosi bo'ladi. Qilsa savdosi bo'ladi. 27 millionmi? 27 million. 13 yarim. 13 million 500 dan. Barak. Diyor, xudo xohlasa. Jiyan Assalomu jo'rpilar, alaykum. yaxshimi? Yaxshi aka. Chovon chorvani ashaddiy obunasi. Aka, like to'qadlab, oxiri Hurmatli chorvador aka ukalar, zo'ridan izlaganlarga, chempionidan izlaganlarga maxsus video bo'ladi. Video boshlab bittadan like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab maksimal darajada tanish bilishlarga jo'natib qo'ysalaring, zo'rdan zo'rlar, ozgina, ozgina mazmunli, mohiyatli video syomkamizni boshlarga aka ukalar. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishloq Shovun mahallasida O'ptimchilar xonadoni, ya'ni Ibrohim ukamni mini firmasiga kelganmiz. Haftaning dushanba kuni 2026 24 avgust ekrandagi nomerlar 24 ga yetdi. Xudo xohlasa sizlarga manfaatli video qilib beramiz. Sizlarga ma'qul tushsa telefon qilib ishlaringni bitqazadigan kun. Bu tomonda Husanboyni Assalomu alaykum. o'zlari. Va Aka, alaykum yaxshimisiz assalom. aka? Charchamang. Yaxshi oldingizmi? Kayfiyat. Zo'r aka. Sog'lik, salomatlik. Ideal, xudo xohlasa. Jiyan Assalomu jo'rpilar, alaykum. yaxshimi? Yaxshi aka. Chovon chorvani ashaddiy obunasi. Aka, like to'qadlab, oxirigacha ko'rishadi. Xudo xohlasa bugun 7 million 300 mingdan narxlarni boshlab 7 qo'ydik. million 300 mingdan. Bular Qanaqa necha? bu 8 mishalkalar? million 8 dan bu qocha ham. 8 million Bu qocha bor. 800 dan. Nima mishalkalar ishlab qoldi? Qurilishlar boshlandi. Qurilishlar boshlandi. Og'ilda Og'ilda bosib oxirigacha ko'rishsin aka. Xudo xohlasa, mohonani qurilish jarayonlarini ham videoga chiqarib beramiz. Bo'ldi. Ket. Qaysi tomondan? So'mboy. Katta mana, kam aka mayda ikkita. Bo'ladigan, bo'ladigan. Sandiqda boqilganini Real. chiqarib beraman. Haligi rosa videoga chiqqan moling sotilib tushkilar. Sotildi aka, xudo. Bir juft xunoz. Poddiskani yorib berishdi aka, rahmat. Xudo xohlasa. Mana aka ukalar zo'rdan zo'rlari. Rossiyskiga shved. Mana aka. Joning sog' bo'lsin. Yo'qlar stakan tuyoq. Yo'qlari stakan tuyoq. Kalla boshlari to'y burchak aka. Sog'lik salomatligi. Bir hafta garantiyasi bor. Yemoq ichmog'i. Bir hafta aka. Metri 95 minusda aka. 95 90 plyusga olsin, 95 minusga olsin. Dastlabkasi. Samarqandga to'g'ri bесплатно, meni bo'ynimda. Narxi aka Soqqasi. bomba qilaman. 27 millionga telefon qilsa savdosi bo'ladi. 27 million. 27 million. 13 yarim. 13 million 500 dan. Barak. Joning sog'. Kami bor. Kami ko'p. Yakkalab ham, dukkalab ham Yakkalab sotiladi. ham olish bo'lsa 13,5 milliondan. Aka. Bo'ldi. Keyingilari. Mana bonusimiz. Real aka ukalar bonus shved shaydolariga. Bo'ladigan bo'ladigan narxlarda aytib ketyapti. Sababi Fermerlar variantidan aka. mollarni issiqda qiynash niyatimiz yo'q. Sekinroq. Bu orqangga tushmaganlar hali Sekin aka. sekin tortib, muomalasiga qarab muomala qilmoqdi. Aka bo'yi 85 ga olsin. Bo'ylari 85. Tuyog'i stakan tuyoq. Yo'q, Oq quloq stakan oq tuyoq tumshuq. aka ukalar mana. Kichkinagina o'smaydigan shoxi bor. Boshida aytilgandek 7 million 300 ming so'mga. 7 million 300 ga 7 million 300 ming so'm. magazinmi? 7 million 200 mingga magazin bor. Barak. Aka ukalar bu magazin narxi bo'ladigan. Talash tortishmaysiz, sababiki arzon qimmatligini kamtarib Vodiy bo'ylab dastavkasi ham bo'ladi. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Shved shaydolariga, buqani originallaridan. Gaziga ahamiyat bering, molni uzunlig'i ham. Aka, bitta bu ahamiyat charcho berib mollar qo'yasiz. metrga yetib keldi. Mana, kindigi ham bor akalar. Ammo Mana qarol turuvdi qarang aka. Joning hisobiga. Xudo xohlasa zo'r variantida. Ertaga olib boqishdan xudo xohlasa aka tondan urib yurmasa yetishaveradi. Xudo xohlasa bo'ladigan vaj. Mana baxbaqalariga ahamiyat berasizlar. Kalla boshlari, sifat sorti Oyoqni Alloh aka ukalar. Baquvvatli. Bo'ldi. Ko'p maqtamaymiz. Bo'ldi, Rosa o'zi maqtadik. Narxi bilan maqtanamiz. Aka, ana bir marta yaxshi mol aka 15 million 16 million yo'q narx aka. Hop. 15 ta pastladim, 15 million telefon qilsa savdosi bo'ldi. 15 ta pastidami? 15 ta pastida olishadi. Telefon qilsa Bizga, bizga u obunachilar aka. bilaman. Normalni o'tib berasiz obunachilar. Kami 500 ming o'tib beraman telefon. Bizga bo'ladi qon. 14,5 ga. Barak. 14,5 ga savdosi bor aka. Savdosi bor. Joning hisobiga. Zo'rdan zo'rlar aka ukalar. Mana shuni. Ketdi aka. Ishqiboziga 9 million demaymiz aka. 9 million yo'q narx. 8 million 900 ham yo'q narx. Hop, 8 million 8 mingga ketaveradi. 8 million 8 mingga bir nima 800 o'tib beraman. Bir aka. Ozmoz Ha, o'tib kami beriladi. Bo'ladi aka. Kami bor. Ana shu bo'shalganlardi bitta. Bo'ldi. Soni 8 ta aka. 8 bosh. Puli ham o'ta yengil bo'ladi aka. Puli yengil, hamyonbop, hamma poplarida. Joning sog' bo'gurlar. 8 bosh aka ukalar. Mana bo'ldi, to'xta. Birinchisi aka. 1 2 Hayda. 2 3 3 Mana toza shved aka. Bu tomondagilar hammi? 5 5 6 A jonivor. 6 qora, 7 shved, 8 8 ham qora aka. Mana bo'y bastlari 90 plyus minusda. 90 plyus minusda. 8 tasini olishadi. 8 O'zbekiston ta bo'ylab tortdim deganga 12 ta viloyatga. 8 tasiga aka 11 million 300 mingdan pul berishadi. Hop. Barg'a 90 million pul bersin, savdosi bo'ladi. Bo'ladi. Ibrohimga o'xshab gapirchi. Yo'q, aka o'zi lenta borlig'i Ibrohim akam gap o'tyapti. Yo'q. 88 million Bir aka. 88 million 11 so'mga million so'mdan kami savdosi bo'ladi. Aka. Qanchadan? 11 million so'mdan. Hop. Liboyni tortdim degangachi. 11.5 dan Liboyni tortib oladi. 11.5 dan Liboyni oyog'idan ushlaydimi? Mana Nuqtasida aka. ushlaydimi? Olib chiqib ketaversin. O'zing chiqarib bersang 10.5 millionga ham mol chiqarib 10.5 million so'mga Oqquloq oqtim shu bor aka ukalar, xudo xohlasa ketdi. Endi bir pachka bir qo'ra, bir qo'tan bir chopon degan joyiga. 1 metrlar aka. Metr bo'ylari. Birinchisi 1 2 2 aka ukalar. 3 4 4 5 5 6 7 8 ta. Sakkizta. Salkam bir pachka aka ukalar. Mana. Hammasi ideal holatda. Zo'rdan zo'ra. degan. Palavoy ham, shalavoy ham, olavoy ham shuni ichida aka. Bunday bunday tudasi yo'q lekin ha. Tuyog'i stakan tuyoq. Hammasiniki ideal holatda. O'rtasida ukasi ideal aka bir ko'ti bugiz, ko'ti kuchi yo'q. Shoxlari hali qotmagan. 8 tasini oldim deganga aka 12 million 500 mingdan telefon qilsa savdosi bo'ladi. Bir 12 million 500 12 dan million 500 dan aka. savdosi yana Savdosi bor bor. o'zlariga. O'zbekiston bo'ylab dastlabki Liboy bittasi urib olgangachi. 13 million Liboy bittasi. 13 millionga mono yoqadi, monomi eng hunugi yoqadimi? Farqi Xudo yo'q. xohlasa hunugi yo'q molda aka. Yo'q, endi misolda kimdir eng bunday pachangrog'i yoqib Mana qoladi, aka. kimdirga O'n ikki kattaroq yarimga yoqib o'tib qoladi. beraman Asli man. bu hayotda hech kim ziyonga ish qilmaydi. 12 millionga o'tib berasan. 12 yarimdan o'tib beraman. Ibrohim bilan Ismoil qani? Molga ketishgan. aka. Molga ketishdi. Ertaga 50 ta mol kelyapti. Xudo xohlasa. Laykni Nasib bosib orcha ko'rishadi. kami bir 20 ta 30 ta bor. Ha, aka, ha, bor, 50 hozir ham ta. 40 ta molimiz bor. Yo endi misol deyapman. Misol, Xudo Xulosa xohlasa- sotqancha sotib, hurmatli obunachilar Aralashtirib aralashtirib mollarimiz serob aka. Sinov jarayonida. beriladi. Mana sinov jarayonida mollarimiz bor aka ukalar mana ko'rib turibsizlar, zo'rdan zo'rlari. Bugunga tugadimi? Bugunga tugadi aka. Laykni bosib, Laykni bosib, oxiricha qo'llab-quvvatlaganga otasiga rahmat. Kommentariyaga o'zlari iliq fikrlarni yozib turishadi. Xudo Shovon xohlasa, chorvadan chiqsa-chi. Kami 500 ming. Kami 500 Kami ming. 500 ming kami. Hurmatli obunachilar, umrlaringiz baraka. Joning sog' bo'lsin. Aka ukalar aloqaga chiqasizlar, zo'rdan zo'rlari bizda. Bu tomonda aka ukalarni kichkina varianti.